Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Xonanda Lola farzandlari Shahina va Shahdiyorning tavallud ayyomini bir kunda nishonlab, ular uchun haqiqiy ertak uyushtirib berdi. İki farzandi bir oyda tug'ilganligini hisobga olib, Lola ularni bir kunga jamlab, quvnoq kecha o'tkazishga qaror qildi. Tantananing asosiy mehmonlari Shahdiyor va Shahinaning do'stlari bo'lishdi. İkisi uchun alohida ertak, Barcelona futbol klubi va Messining fanati Shahdiyor uchun futbol ishqibozlariga xos muhit yaratilgan bo'lsa, Shahina uchun malikalarga xos bo'lgan ertak. Aslida oilamizning yagona malikasi bo'lgan Shahinaning o'zi bu nomni yoqtirmaydi. Sababi u doim o'g'il bolalar orasida o'tgan. U ota-onamning yagona va eng to'ng'ich qiz nabirasi. Undan keyin 6 o'g'il nabira dunyoga kelgan. Qizalog'im, ayyoming muborak bo'lsin. Orzularing ro'yobga chiqsin, deb yozadi Lola. Tantananing eng katta sovg'asi bu dunyoning eng yaxshi hakami Ravshan Ermatovning tashrifi bo'ldi. Baxt mana shunday ko'rinishda bo'ladi. Diyor va uning do'stlari uchun bu kungi eng katta sovg'a dunyoning eng yaxshi hakami Ravshan Ermatovning tashrifi bo'ldi. U kechamizni unutilmas hissiyotlarga to'ldirdi. Har bir bola bilan gaplashib, barchalariga dastxat qo'yib, to'p sovg'a qildi. Sizga katta rahmat. Siz eng zo'risiz, deb yozadi Lola. Bundan tashqari, tavallud ayyomining yana bir hayajonli nuqtasi u Shahdiyorning opasi Shahinaga atalgan taronasi bo'ldi. Endi esa biz sizlarni tug'ilgan kun munosabati bilan olingan suratlar bilan birma-bir tanishtirib o'tamiz. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun muhimdir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.